Assalomu alaykum. Obunachilar, qolmanglar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Mana ukalarimiz ham tomimizni tepa qismini qotiryapti, xudo xohlasa. Murodil, Ozodbek, ismingiz nima edi, ukajon? Boburjon. Bo'lyapmiz. Xudo xohlasa yaxshi. Taglari bitgan stadionimizda. Tomi qolgan. Tomi endi yopyapmiz. Futbollar bitganiga yaqin bir 3 yil bo'ldi. Tomini yopmadik shu paytda, endi ozgina imkoniyat bo'lmay, endi xudo xohlasa doim tomini yopib beryapmiz. Tribunalari ham bor. Xudo xohlasa stadion qiladigan stadion qurdiraman deb harakat qiladigan akalarga nomerlarimizni qoldiramiz. Laykni bosib, obuna bo'lib, bemalol telefon qilishlari mumkin. O'zbekiston bo'ylab xudo xohlasa chiroyli qo'ldan kelgancha qurib beramiz.